Assalomu alaykum. Bugun sizlarga Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamning sevib iste'mol qilgan 10 ta shifobaxsh ne'matlari haqida ma'lumot bermoqchiman. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam bizga har jabhada o'rnak bo'lib, u zotning hayotlari o'rgangan sari bunga yanada amin bo'lib boramiz. Rasulullohning sunnatlariga ergashib, biz ham bu dunyoda ham oxiratda ko'plab manfaatlarga ega bo'lamiz. U zot alayhi salomning taomlanish borasida o'z ummatlariga bergan yo'l-yo'riq ma'lumotlari, ko'rsatmalari alohida ahamiyatga ega. Zero bu butun bir tip ilmidiki, unda amal qilinganda inson chinakam sog'liqqa ega bo'ladi. Ushbu videoroliklarimiz orqali payg'ambarimiz alayhissalomning hayot yo'llari va sunnatlariga nazar solgan holda u zot sevib iste'mol qilgan, ummatlariga ham tavsiya qilgan 10 ta ne'matlari shifobaxsh xususiyatlari bilan tanishtirib o'tamiz. Birinchisi, tarvuz juda ham qadrli va shifobaxsh ne'mat bo'lib, Abu Davud, Termiziy, Ibn Mojar rivoyat qilgan hadislarida aytishlaricha payg'ambarimiz alayhissalom uni xurmo bilan yer edilar va buning issiqligi mana bunisining sovuqligini daf qiladi, mana buning sovuqligi unisining issiqligini daf qiladi der edilar. Ikkinchisi, uzum vitaminlar va mineral moddalarga boy tabiiy ombori hisoblanadi. Uning tarkibida glyukoza miqdori 20-25% ni tashkil etadi. Shu bilan birga uzum tez hazm qilish xususiyatiga ega. Ushbu meva haqida Qur'oni Karim oyatlari va hadislarida sharaflanadiki, zikr qilingan. Jumladan, Mu'minun surasi 19-oyatda Alloh taolo shunday marhamat qiladi: "So'ngra biz sizlar uchun suv bilan xurmo va uzum bog'larini paydo qildik. Sizlar uchun bog'lar ko'p mevalar bo'lur. U sizlar ulardan yeysizlar." Shu bilan birga Oyisha onamiz radhiyallohu anhu shunday rivoyat qiladilar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam uzum boshini chap qo'llari bilan ushlab, o'ng qo'llari bilan dona-dona uzib yer edilar. Uchinchisi, anor. Anorning shifobaxsh xususiyatlari ko'pchilikka ma'lum. U haqida Qur'oni Karimda shunday marhamat qilinadi: "Parvardigoro huzurida turishdan, so'ralishdan qo'rqqan kishi uchun ikki jannat bog'i bordir." Ar-Rahmon surasi 46-oyat. "U ikkisidan meva, xurmo, anorlar bordir." Ar-Rahmon surasi 68-oyat. 4-si, anjir. Ushbu ajoyib meva tarkibida boshqa barcha mevalarga qaraganda eng ko'p biriktiruvchi to'qmalar mavjud. Qur'oni Karimning butun bir boshli surasi uning nomi bilan atalgan At-Tin, anjir deganidir. Abu Zar al-G'ofriydan rivoyat qilinadiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam anjir hadya etganlarda avvalo o'zlari yer edilar, so'ngra sahobalarga anjirdan ozgina bo'lsa ham yenglar, chunki u jannatdan tushgan der edilar. 5-si, asal. Asalning shifobaxsh xususiyatlari qadim davrlardan buyon ma'lum va mashhurdir. Zero asal qon aylanishi tizimini hazm qilish jarayoni bilan bog'liq ko'plik kasalliklarini davo bo'ladi, immunitetni mustahkamlaydi, astma, oshqozon yarasi, yana boshqa bir qator dardlar davolaydi. Asal haqida Qur'oni Karimda ham, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam hadislari ham ko'p bor, zikr qilingan. Jumladan Nahl surasi asallari haqida so'z ketadi. Ularning qorinlaridan odamlar uchun shifo bo'lib turgan rangdagi sharbat, asal chiqur. Albatta bunda fikr yuritadigan qavm uchun alomat bordir, deb ta'kidlangan Nahl surasi 69-oyat. Oyisha radhiyallohu anhudan rivoyat qilinishicha, Nabiy sallallohu alayhi vasallam shirinlik va asalni yaxshi ko'rar edilar. Shu bilan birga payg'ambarimiz alayhissalom ko'plab hadislarda asalning davolanuvchi xususiyatlari haqida bayon etilgan. Masalan, Abu Zayd radhiyallohu anhu rivoyat qiladi: "Bir odam Nabiy sallallohu alayhi vasallam huzurlariga kelib, gan qornidan shikoyat qilur. Boshqa bir lafzda esa ukamning chiburuq bo'lib qoldi" deyiladi. U zot unga asal ichir dedilar. Ikkinchi marta ham unga asal ichir dedilar. So'ngra uchinchi marta keldi. Bitta haq aytishlaricha qildim. Uni ichini ketqilishdan boshqa narsa ziyoda qilinmadi dedi. Alloh rost aytadi. Ukangni qorni yolg'on aytadi. Unga asal ichir dedilar. Bas, ichganlardan keyin tuzalib ketdi. 6-si, sut. Sut Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sevimli ichimliklaridan biri.
U og'izdan ko'plab shifobaxsh moddalarni saqlaydi. Quyidagi hadis sharifda ham buni ta'kidlanadi. Ibn Abbos radhiyallohu anhu rivoyat qilishicha, Nabiy sallallohu alayhi vasallam qachon biror tangiz taom yesa, Allohim buni bizga barakatli qilgin, bizlarga bundan yaxshisini bilan taomlantirgin desin. Qachon sut ichilsa, Allohim buni bizga barakatli qilgin, undan bizga ziyoda qilgin desin, chunki birorta taom va sharob ichishlik kifoya emasdir dedilar. 7-si, zaytun moyi. Zaytun 70dan ortiq kasalliklarga davo bo'luvchi xususiyatiga ega. Uning yog'i, birikmalari, moddalari organizmning salbiy ta'sirini kamaytiradi. Saraton kasalligini oldini olishda muhim ahamiyat kasb etadi. Shu bilan birga yurak, qon tomir kasalliklarini oldini olishda yordam beradi, qon quyilishini bartaraf qiladi va uning tomirlardagi harakatini tezlashtiradi. Yuqori bosim pasaytirishga ko'mak beradi, semirishni oldini oladi. Qur'oni Karimda zaytun muborak deb zikr qilingan. Payg'ambar alayhissalom ham zaytun yog'ini yeng, uni surting, chunki muborak daraxtdandir deb marhamat qilganlar. Bundan tashqari Zayd ibn Arqam radhiyallohu anhu rivoyat qilishicha, Nabiy sallallohu alayhi vasallam zotil jamda zaytun yog'ini va varsni vasl qilar edilar. Vars Yamanda o'sadigan xushbo'y o'simlik. 8-chi, sirka. Sirka benazir shifobaxsh xususiyatiga ega. U modda almashuvini yaxshilaydi. Jismoniy mashqlar va tushkunlik paytida qonda sut kislotasining ko'payishini to'sqinlik qiladi. Tarkibida ich ketishga qarshi moddalar bo'lib, ich buruqni yuzaga kelishini oldini oladi. Bundan tashqari hazm qilish va moddalar almashuvini jarayonini tezlashtiradi. Tishlarning shikastlanishini kamaytiradi. Oshqozon, ingichka, yo'g'on ichakdagi yashovchi parazitlarni o'ldiradi. Me'dani ovqat yaxshi hazm qila olmasligida aziyat chekayotganlar bemorlar hazm qilish jarayonida yordam beradi, ichaklarni tozalaydi. Payg'ambarimiz alayhissalom nonga sirka qo'shib yeganlar va sirka qanday ham yaxshi xurush deb uni maqtaganlar. Xurush deganda nonga yaxshi birorta narsani qo'shib yeyiladigan birorta mahsulot nazarda tutiladi. 9-chi, xurmo. Xurmo qadimdan mashhur bo'lgan va hozirgi kunda ham sog'liqni mustahkamlash, umrni uzaytirish xususiyatiga ega, bot-bot qayd etilayotgan benazir mevadir. Xurmoning naqadar ahamiyatli ekanligi, uning nomi Qur'oni Karimda 20dan ortiq zoida zikr etilgan ham tasdiqlangan. Ushbu shirin mevada ko'plab shifobaxsh va foydali moddalar mavjud. Hadis shariflardan ma'lum bo'ladiki, payg'ambarimiz alayhissalom xurmoni sevib iste'mol qilganlar, shu bilan birga uning foydalarini ham ta'kidlaganlar. Masalan, Nabiy sallallohu alayhi vasallam kim och qolinga ertalab avjdan 7 dona yesa, o'sha kuni unga zahar ham sehr ham zarar qilmaydi deganlar. Shu bilan birga Ajva Madinai Munavvarida yetishtirildi eng sifatli, yaxshi va mashhur xurmoni jannatdan deb ataganlar va uni zaharda doridir deb ta'kidlaganlar. U zotning homilador ayollarga xurmo yeyishni tavsiya qilganlar. Iftor vaqtida xurmo bilan og'iz ochgan haqida hadislar mashhurdir. 10-si, arpa. Arpa payg'ambarimizning oziqasi hisoblangan. Unda tayyorlanadigan bo'tqa va jismoniy ruhiy salomatlik uchun juda foydalidir. Hadislarda ma'lum bo'ladiki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam va u zotning ahli oilalari arpa nonidan iste'mol qilishardi, biroq shunda ham qorinlarini to'yib yemaganlar zikr qilinadi. Bunga quyidagilar misol bo'ladi. Ibn Abbos radhiyallohu anhu dedilar, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam o'zlari va onalarimiz hammalari 1-2 kecha och qolishardilar. Kechqurun yegani bir narsa topilmas edilar. Ko'pincha tanovul qiladigan narsalari arpa noni edi. Oysha radhiyallohu anhu dedilar, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam vafot kunlariga qadar ham arpa nonini 2 kun to'yib yemadilar. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamning sunnatlarini o'rganish, ayniqsa mana shunday muborak fursatlarda bunga yanada ahamiyatli bo'lib, hayotimizni tatbiq etishga harakat qilmog'imiz muhimdir. Podpisatsiya va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.